Nargiz, men bir yilda ishlab qaytaman, keyin to'y qilamiz. Orzu qilganimizdek. Kutasanmi meni? Kutaman, albatta kutaman. Faqat tez keling. Bo'ldi, senga ishonaman. Dadajonim. O'g'lim Rossiyadan keldi. Keldi, keldi o'g'lingiz. Yaxshi yetib kelding. Ha, rahmat, Ishlaring rahmat. yaxshimi? Rahmat, zo'r. Mana buni olib kirib turing, hozir kelaman. Xo'p? Qayoqqa ketyapsan? Nargizni oldigami? Ha, e. Ha, u erga tegib ketgan-ku, uni ustiga ikkita bolasi ham bor. Ha, ketganimga bir yil bo'ldi. Qanday ikkita bola bo'ladi? Qanday? Shunday qilib kutaman deb kutmadi bevafo. Lekin sen kutasan ha meni, Sadoqat. Kutaman, kutaman. Faqat tezroq keling. Bo'ldi. Bo'ldi. Chorixoning keladi seni, Sadoqat. Kut meni, ha, jonim. Kut meni, Sadoqat. Otam meni oppog'im deydi, koshki edi tunda ko'rinsam. Nima bo'ldi? Men Rossiyadan kelganimdan xursand emasmisiz? Yo'q, xursandman, lekin Sadoqat ham erga tegib ketdi. Men sizni qancha bo'lsa ham kutaman, faqat tez kelasiz. A? Qilma menga, baribir kutmaysan, erga tegib ketasan. Bilaman-ku sizlarni. Kutaman. Ko'ramiz. Assalomu alaykum, dada, men keldim Rossiyadan. Ye, o'g'lim yaxshi keldingmi? Senga gapim bor. Ha, bilaman, bilaman. Sizni kutaman. Degan charos ham erga tegib ketdi. Bu aniq edi-ku. Ha, yo'da, charos seni kutdi. Милый, ты что сделаешь? О, привет, пап. O'lay agar kutmay deb o'yladim. Шоу-герл в этом клубе просит снять очки. На